Assalomu alaykum. Akaxonlar, yaxshimisizlar, salomatmisizlar, tinch tamommisizlar? Qo'yingki, bugungi yukimiz anjanliklar kelgan, anjanliklar keldi deb. Qaydansizlar, aka, sizlar? Qayerdan? Ha, Bo'zdan deb yozdik aka. Akamizga 50 lik опалубка qilib berdik, 20 metr. Бетономешалка olishdi akam, alohida 20 metrdan keyin qo'shimcha o'qlar olishdi. Mana bu Ramazon aksiyasi, akamizga Ramazon ichida alohida hadya, chiroyli qilib berdik, xudo xohlasa. Akam, ha, o'g'illariga mana shu наушник. Qo'shimcha aksiya. Mashalloh, akam. Alloh rozi bo'lsin, aka. Iloyim yaxshi kunlaringizga ishlating. Alloh baraka bersin, aka. Qanday, aka? Ishlar yaxshimi? Yaxshi, zo'r, sifatli, bizga shu yoqdi har tomonlama. Oldin ham ishlatib ko'rgansiz, hali akada bor, biz опалубка lar. Bunda bor, bunda ishlab. Bu yangicha fasonda ekan. Ha, tepasini plankali qilib oldingiz, ha, buni. Mana shunaqa. U akam 63 lik olganmidi? 60 lik. 60 lik olgan. Ha. Sizlarga ham rahmat. Salomat bo'ling, aka, yaxshi yetib oling. Aloqadamiz, xizmat bo'lsa telefon qilaverasiz. Xo'p. Anchaliklar, xudo xohlasa. Salomat bo'linglar. Qashqadaryodan akam. Mashinani to'ldirdik. Endi qo'shnidan yuk kiryapti. Mana бетономешалка lar tepaga reklama qildiryapmiz, xudo xohlasa o'sha mana ustalarimiz, o'zimizni ustalar hamdoq qilib 20 santimetr yonadigan katta bo'rtma harfli bir chiroyli reklama. Inshaalloh ishlarimiz qizg'in ketmoqda, akalar. Aloqadamiz. Manzilimiz Farg'ona viloyati Bo'y tumani Komintern qishlog'i. Ramazon aksiyasi bizda boshlandi va nihoyat, Allohga shukr, alhamdulillah. Mana chiqarganlardan ham Alloh rozi bo'lsin. Ramazon ertaga soat mana 5:34 da oxirgi vaqti saharlikda, 6:02 da, xudo xohlasa 18:02 da og'iz ochish payti inshaalloh boshlanadi. Ramazonga xush kelibsizlar. Ramazon mohi, Ramazon oyi muborak bo'lsin hammalaringga. Inshaalloh Ramazon aksiyasida bomba, xudo xohlasa, bonuslar qilamiz. Samandar aka, qarang, odamlar xursand bo'lyapti. Xo'sh. Arava bersak xursand bo'lyapti. Sovg'alar bersak xursand bo'lyapti. Salomat bo'linglar. Bo'lmaydi, bo'lmaydi deb zo'r bo'lyapti inshaalloh. Salomat bo'linglar, akalar, aloqadamiz.